Dunyoda armoningiz bo'lmasin. Qalbingizdagilar ko'z oldingizda bo'lishsin. Siz eng mehrli inson bo'lingki, mehringiz tafti yaqinlarni va jigarlarni doimo sizga bog'lab tursin. Umr g'animat, diydor g'animat, mehr esa eng oliy tuyg'u. Assalomu alaykum, mehri cheksiz mehribonlarim. Barchangizga o'tib borayotgan kun fayzli va barokatli bo'lsin. Tinglab turganingiz va kuzatib borayotganingiz g'oyibona bo'lsa-da quvonch ulashib kelayotgan qadrdonlarimga tabriklarim loyihasi. Sizlar bilan ushbu loyiha boshlovchisi, ko'ngilga yaqin ko'ngildoshingiz men Chehroza. Bugun o'z tavallud ayyomlarini nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimizni chin dildan samimiy muborakbod etgan holda loyihamizga kelgan navbatdagi mehrli tabriknomalarni o'z egalariga yetkazishda davom etamiz. Bugun Samarqand shahrida istiqomat qiluvchi namunali, fayzli xonadonni duogo'y onajonlari, farzandlari-yu nabiralarini mehribona Dilbaroy onamizni muborak 64 yoshlari bilan tabriklash maqsadidamiz. Ular uchun yetib kelgan mehrli tabriknomalarni mehribon jiyanlari nomidan yetkazib qo'yamiz. Allo, assalomu alaykum. Alaykum. Dilbaroy onani raqamiga to'g'ri bog'landikmi? Manzilda adashmadikmi? Ha, men Sultonim. Salomatmisiz? Onajon, kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. O'tib borayotgan kuningiz fayzli va barokatli bo'lsin. Ayni damda siz bilan qadrdonlarimga tabriklarim loyihasi orqali bog'lanib turibmiz. Sizni bezovta qilib qo'ymadikmi? Bizni tinglashga birozgina imkoniyatingiz bormi? Yo'q, bitta faqat Rahmat, salomat bo'ling. Avvalambor bugungi tavallud ayyomingiz, shukronali kuningiz, qarshi olgan muborak yoshlaringiz 64 yoshingiz muborak bo'lsin. Ilohim umr yo'llaringiz, qilgan solih amallaringiz va yaqinlaringizni mehr, muhabbat ila yorug' va ravon bo'lsin. Bunday yoshlarni ko'pini ko'rib, hamisha yaqinlar ardog'ida, baxtlilar qatorida Allohimning panohida bo'lib yuring. rahmat. Qadrlisiz, bugun bizning loyihamizga sizni tabriklab, xursand qilish maqsadida bir mehribon insoningiz murojaat qilganlar. Aytingchi, nima deb o'ylaysiz? Ushbu sizni juda ham yaxshi ko'rgan mehribonlaringiz kim bo'lishlari mumkin? Kimlardan kutyapsiz shunaqa noodatiy tabriknomalarni? O'g'lim, Yana bormi taxminingiz? bilmasam qizim. Aha, sizni juda ham yaxshi ko'ruvchi opajoningiz Norbubuxon opamiz hamda jiyanlaringiz Shahnozaxon, Amirfayiz aka, Yusufjon, Shuhratjon hamda barcha yaqinlaringiz, ya'ni jiyaningiz nomidan qabul qilasiz ushbu tabriknomani. Rahmat, onalar. Sizga ham rahmat. Ijozat bersangiz, qimmatli vaqtingizdan birozgina daqiqalarni olsam-da, mehribonlaringiz siz uchun qoldirgan ushbu go'zal tabriknomani sizga yetkazib qo'ysam. Rahmat, onalar. Rahmat, marhamat, tinglashingiz mumkin. Avvalambor assalomu alaykum. Gulu Rayhonim, xolajonim. Allohim dunyolarga nur taratgan, sizni bizga mehribon xolajon qilib bergan. Siz tug'ilgan kun, kirib kelgan takror bahoringiz muborak bo'lsin. Xolajonim, umringizdan, amallaringizdan Allohim rozi bo'lsin. Ajr savoblari bilan siylasin. Kulib turgan nur yuzingizdan, Alloh deguvchi zaboningizdan hech qachon kulgu tabassumlar arimasin. Bizning va oilangizni baxt uchun oltin boshingiz omon bo'lsin. O'zimning mehri daryo, zaboni shirin, yuzlari nurli, qadrli xolajonim, barchamizga birdek yoqadigan, barchamiz uchun jon kuydiradigan o'zimning samimiy xolajonim. Bilasizmi, biz sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Ilohim baxtimizga doimo sog' salomat bo'lib, farzandlarimiz to'ylarida ham bosh bo'lib, go'zal duolaringiz ila xonadonimiz piru davlati bo'lib yuring. Qalbingizda qanday ezgu niyatlaringiz, orzu umidlaringiz bo'lsa, yaratgan Robbim siz o'ylagandan-da go'zalroq va xayrliroq qilib yetkazsin. Xolajonim, Alloh yo'lida qilayotgan xayrli ibodatlaringiz davomi inshaalloh go'zal Makka yu Madina tomon bo'lsin. Birgalikda Allohim baytlarini ziyorat qilishdek baxtlar bizga nasib qilsin. Xolajonim, sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Kulib turgan nur yuzlaringiz hech qachon namlanmasin. Chiroyli, nurli yuzlaringizga dardu hasratlar
aslo soya solmasin. Ilohim, farzandlaringizni baxtu kamolini, rohatu farog'atlarini ko'rib yuring xolajonim. Yana bir bor tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Yuzingizni ufurib shabbodalar silasin. Ko'zingizni quyoshni jilg'alari poylasin. Yuragingiz quvonchdan tongda xushro'y yayrasin. Xolajonim, Alloh sizni baxtlar bilan siylasin. Go'zal hayot navosidan bu qalblar orom olsin. Ko'ngil chertgan kuylarga dillar oshufta bo'lsin. Ne bo'lsa ortga tashlang, g'amlar anduhda qolsin. Xolajonim, Alloh sizni baxtlar bilan siylasin. Yaxshiliklar, ezguliklar sizga bo'lsin hamrohlar, yo'ldosh bo'lsin sizga chin bor solih amallar. Dunyo go'zal, tilay sizga qalbdan ezgu tilaklar. Xolajonim, Alloh sizni baxtlar bilan siylasin deya mehribon jiyaningizni oilalari ushbu go'zal tabriknomani yakunlabdi. Ilohim, barcha yaqinlar baxtiga sog' salomat bo'ling onajon. Agarda sizning ham ularga atalgan qalb so'zlaringiz bo'lsa, marhamat loyihamiz orqali yetkazib qo'yish imkoniyatiga egasiz. Birozdan so'ng ijtimoiy tarmoqlar orqali albatta o'zlari ham eshitadilar va juda ham xursand bo'ladilar. Marhamat. Katta rahmat, ularga ham sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, meni baxtimga. Ularga menga tilagan niyatlarini o'zlariga ham Alloh nasib etsin ekan. Sizlarga ham ishlaringizga omad, baraka bo'lsin qizim, sog' bo'linglar. Rahmat onajon, ilohim go'zal duolaringiz ijobati bilan siylasin Allohim. Yaqinlar baxtiga doimo sog'-omon bo'ling. Bizga vaqt ajratganingiz uchun, samimiy suhbat uchun o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Tavallud ayyomlarini chiroyli kayfiyatda nishonlashlik nasib qilsin. Kuningiz xayrli bo'lsin. Salomat bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Allohga omonatsiz. Bugun ko'zlaringiz chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qo'shu ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. G'am kelsa boshingiz chinordek bo'lsin, quvonchdan qalbingiz minordek bo'lsin. Do'stlarning bag'ridan ayrilmang sira, yaqinlar siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, sevgimiz asrasin sizni iloyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Hey, tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday.